icadımga bar hayat halkın huzuriga kelaman. Bu daryaqdan biron tog'dan narsa bo'lib ketish mumkin emas. Demak, hadimay bo'lsaragan. Dunyoni o'zi bilan ko'rdim va unga ajoyib g'azallar qoldirdim. O'zbek kinosining bir asrdan ko'ra ko'proq tarixi bor. Va turli davrlarda kinematografiya sohasida sezilarli o'zgarishlar ro'y berganini kuzatish mumkin. Kino san'atining durdona asarlariga aylangan qator sara kino asarlar ekran yuzini ko'rdi. Xususan 80-yi yillarda sohaga yosh va iste'dodli ijodkorlar o'z faoliyatini o'zgacha ko'rsatishga harakat qilib, rang-barang kino asarlar yaratishga intildilar. Jumladan, qator filmlarga rejissyor, ssenariy muallifi bo'lgan Elyor Eshmuhammedov ham ana shunday ijodkorlardan biri edi. Uning dahoning yoshligi, nafosat, sevishganlar kabi bir qancha ijod namunalari tomoshabinlar qalbidan chuqur joy olganini alohida ta'kidlab o'tish zarur. Ular orasida 1980-yilda ijtimoiy drama janrida suratga olingan Hayotning boshlanishi badiiy filmi ham o'zining munosib o'rniga ega deyish mumkin. Kartina mashhur ssenariy muallifi Adilsho Agishev tomonidan yozilgan bo'lib, unda aynan film suratga olingan davr va insonlarning turli taqdiri haqida hikoya qilinadi. Hayotning boshlanishi badiiy filmining birinchi kadrlaridayoq biz Elyor Eshmuhammedovning asari ekanligini, ekran asari ekanligini bilamiz. Chunki haqiqatan ham Elyor Eshmuhammedovning o'zini aytar so'zi, o'zini uslubi tomoshabinga yetkazmoqchi bo'lgan o'sha demak badiiy filmda aytmoqchi bo'lgan fikri, ilgari surmoqchi bo'lgan g'oyasini o'qib olish qiyin bo'lmaydi. Jumladan Hayotning boshlanishi badiiy filmi ham demak o'sha shunaqa bir kartinaki, o'sha davrni, muhitni o'sha davr muhitda yashagan yoshlarni ko'proq o'sha Elyor akada shu narsa bor, Elyor Eshmuhammedovda yoshlar hayoti, yoshlar masalasiga juda ko'p murojaat qiladi. Bu film ham xuddi shunday hayotning boshlanishi deb o'zi ham nomlanadi va o'smirlarni o'sha demak o'sha mustabid tuzum davridagi o'smirlarni mustaqil hayotga qadam qo'yish arafasidagi kechinmalari, holatlari, kamchiliklari, xatolari, yutuqlari bilan to'la to'kisligicha olib chiqib berishga harakat qilganligi va uni uddalaganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Elyor Eshmuhammedov filmlarida filmlardan filmlarga o'tib yuradigan kadrlar bor, pochirkini eslatib turadigan bir holatlar bor. Bu ham bo'lsa o'sha uni mashhur qo'shig'i o'sha pampara ayrim qo'shig'i, shu bilan birga anhor masalasi bor. Biz mana shu esimizga tushadi, suvni ko'rsak, anhorni ko'rsak yoki shu qo'shiqni yoki shu qo'shiqdagi naqoratni eslaydigan bo'lsak, biz beixtiyor yoshlikni eslaymiz, go'zallikni eslaymiz va Elyor Eshmuhammedov eslaymiz. Uni asarlarini sog'inamiz va ko'ramiz. 1980-yilda rejissyor Elyor Eshmuhammedov yana bir karra hayotiy film olishga qo'l uradi va bu filmni Какие наши годы deb nomlaydi. Ya'ni o'zbek tilida bu film hayotning boshlanishi deb tarjima qilingan. 1969-yilda olingan Sevishganlar filmidagi qahramonlarning oradan 10-12 yil o'tgach hayotda qaysi yo'lni tanlaganliklari haqidagi film. Agar bir tarixiy nazar bilan qaraydigan bo'lsak, haqiqatda filmni tomosha qilganingizda o'sha insonlarning taqdirida hayot, ya'ni jamiyatni ta'siri degan masalani kuzatishimiz mumkin. Har bir san'at asarining muvaffaqiyati
Albatta uni yaratuvchilarning professional mahoratiga bog'liq desak xato bo'lmaydi. Mazkur kinokartina yosh aktyor va aktrisalar bilan birgalikda o'z sohasining yetuk mutaxassislarini jamlay olgani bilan ham ahamiyatlidir. Ularning ijrosidagi har bir qahramonda o'sha davr kishining simosini ko'ramiz. Filmning muvaffaqiyati ortida ssenarist Odilsho Agishev, rejissyor Elyor Eshmuhammedov, operator Genrix Philipson, kompozitor Yevgeniy Shiryayev va yana ko'plab iste'dodli ijodkorlardan tashkil topgan ijodiy jamoaning mashaqqatli mehnati yotadi. Kartinada asosiy bosh qahramonni Elyor Eshmuhammedovning qator filmlarda suratga tushgan tajribali xalqimizning sevimli aktyori Rustam Sa'dullayev talqin etgan. Bu kinoni olishda rejissyor menga spetsialni yozishgan. O'rtog'im Ravshan Azamov o'ynagan. Unga ham yozishgan shuni. Maşını oynayacağım dedim. Şunun için casting zaten bulmayan şişkanı. Anlaka. Asıl aldığından et koyuşken ilerleyken. Yazılı vattı, tayar buptırıyla. Ravşan benim ben de. Aşını oynayacağım. Şükrat Ergaşif oynayacağım. Kup zaten aktörle oynayacağım. Bana kana kaybolerekim bu kino. Halkta harak. Halıttan itip koydular. Şimdi bize kursan bulamaz dedi. Albatta kine probasız. Ne kigen şu 79. yılda armiyadan kigenimden kigen bana şunu çakırıp maşına bana sağır taşa şinkeliydim. Hop diyeyim ben. Hop diyeyim ben. Ya bir stüdyoda kiyip durganımda. Ha maşına kadar taşıp durgan. Maşına taşıyorum. Ne taşıyorum ben? Taşıyorum ben. Ben korvatsız. Ne azıyorum ben? Maşına. Mesela muammaları kub bugan bu. Butta. Kanaka kastım kıydıramızı. Kanaka ne kigen. Kamaz bize kaydaşıyoruz gerekiyor. Kamaz. Bize ne onu 25 degen avtobazaga oborib zillani kamazni o'rgatgan. Burilishi ham boshqa, yurishi ham boshqa. Voy! Tepalikka chiqqan o'zida o'zingizlar haydaysizlar. Bu perevol bor-u. O'sha yerda o'zimizni haydaganmiz. Kamerani qo'yib eşikke yapıştırıp kameranı kovatı uzuza salmamla kılıp oturup kayda gindim. Aperivalda soğuk. Yani yaşayan par yok idi. Maşına çıkma seçi. Otta yapamıyorsan o perivalda. Hiç kim yapamıyordu. Miliziyem tursayım yapamıyordu. Bari buram kayda gelmezse diye uzuzanın anlakası hiç. Yani korkunluğu bağırdı. Bari buram kayda hep bana o'zim tomoshim men ko'rsin. Undan keyin o'sha yerda Proklovani ketidan Volodya chopadi. Buni ko'rishadi-da, men aytib beraman sekin bir ikkita sekretlar oyoqlari momotalo bo'lib ketgan. Toshlar chirchiqdi olganmizni. Ana Gazalkentni oldida soyni soyda Mumatalalı bu ketken ayalar. Proklava'ya içmeyen rejissör, Valodik etken. Tutuasen, kama yakını geçindir var. Valodik, anlaka yok, biledi diken. O bilmiydi. O biledi, o bilmiydi. O hem sekin çapken, bu tez çapıp, haline anlakasını yetmeni kurasılar. Halit doddu vargan. Bu rejissör etken çap kaç odundan kur. Uyum kaçıp gittim. Uyum kaçıp Valodya ketiden
Maşına kalıp o gün kurasıyla. Hamasi, ne dedi? Hayat dedi. Bu kartinada türlü millet vakillerinden ibaret. Aktörler ansambli, şu bilan birga, demek ki o Adırşa Agışev, senaryo muhalifi bo'lganlar, Elyor Ishmuhammedov, bu yerda jamoada ham ko'p millatli, demek ki kino ijodkorlarini ko'ramiz. Ular o'ziga yarasha, o'z davrida oldinroq shu erkinroq bir fikrlashga intilish bo'lgan va mana shu narsalarni hamma o'zini fikrini bildirgan mana shu film uchun va rejissyor buni bir demak o'sha kompozitsiya qilib yaratib berishga harakat qilganligini, intilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunda Rustam Sa'dullayev bosh rolda ahamiyat beradigan bo'lsangiz, u yaratgan qahramon Toshkent Sapramatovich. Toshkent Sapramatovich obrazini yaratadi va agar ahamiyat beradigan bo'lsangiz, muloqotlar jarayonida Nazar Nazarov degan tanishi bilan tanishganda muloqotlar jarayonida shu narsani aytib o'tadiki, meni tanimda 4 ta millat qoni oqyapti. Men internatsionalman dedi. Pasportimga rus deb yozilgan dedi. Bilasizmi, aytsakin u biz o'sha keyinchalik bir tanishadigan, nazar tanishadigan Mayani oilasiga kirib boradigan bo'lsak, demak Mixail Mikhailovich otasining ismlari, Odinaxon onalarining ismlari. Bu umuman mazmuni boshqacha. O sevishganlar bilan nafosat, o yoshligimiz, anhor, balonlar, pamparayru, u o'zining boshqa edi. Bu umuman boshqa. Aktyorlar ham boshqa. Mana ko'rasizlar. Tanık artistler aldım. Hazır hem tanık. Uşa vakti şunu organizeden kigin cüdeyem kub savallı barıdı. İstoniyelik Lembit Ulsek oyuna gelmem. Birinci madde umanım. Tanıklı u. U Toşkenli yigitti oyuna gelmem. Ben uşa vakti etkime kanaklı u Toşkenli yigitti u. Karakter başka, umuman yürüyüş duruş başka. Ciplakova oynayan Yelena, o endi tanıklı o vaqtda, o vaqtda tanıklı aktrisa idi. Braniyevoy oynayan, endi 17 mgnaveniye vesneni ko'rganimizdan keyin biz faxrlanib qo'ygan bizni de Toshkentda o'qigan shu teatrda o'ynagan Toshkentda Sayram Isayev o'ynagan Yelena Proklova o'ynagan Rahmali Talgat Nigmatullin ham o'ynagan Rahmali Vladimir Valodya Baramikov ham o'ynagan mana hozir eslavaman ko'p ketgan qaraylar qanaqa aktyorlar, aktrisalar. Ana o'sha o'shlarning orasida men ham shu Toshkent rolini o'ynab, ammo lekin namoyish qilgandan keyin shuncha xatlar kelgan. Menimcha sevishganlardan ham ko'p xatlar kelgan. Eng muhimi bu yerda biz yallani yalla vokal ansamblini eng mashhur boychechak qo'shig'ini eshitamiz. Ya'ni yosh yallani ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz bu filmda. Biz bu yer filmda go'zal tabiatimizni ko'ramiz. Tog'lardan oshib o'tish. Ya'ni eski tog'indagi so'qmoq yo'llarni ko'ramiz. Bugungi kunda bizni yoshlarimiz u yo'llar haqida xayoliga ham keltirmaydi. Tekis ravon yo'llarda kunda-kunora toqqa chiqayotgan yoshlarimiz shu filmni ko'rishsa, qanchalik murakkab tog' yo'llari bo'lganligi va bu tog' yo'llari insonlarning hayotida qancha xavfli bo'lganligini ko'rishi ham mumkin. Mana shu filmda. Yana bitta joyi bor, filmda to'y sahnasi. Chaykalar. Haqiqatda o'sha 80-yinchi yillarda chayka mashinasida u eng qimmatbaho mashina hisoblangan mana shu chaykada kelin va kuyovni o'tirib ketishi. Haqiqatda chayka kelgan to'ylar
eng boy badavlatlarning to'yi hisoblangan. Bu narsa bor ki, mana shu mashinalar kortejini kelishi, chaykalar va bitta film ijodkorlari ozgina milliylik kiritishga harakat qilib, sof zamonaviy bo'layotgan to'yni orqa foniga o'zbekona so'zanalarni ilib qo'yadilar. Ya'niki, bu bilan Elyor Ishmuhammedov baribir biz qaysidir ma'noda milliylikni saqlab qolishimiz kerak degan ishorasini ham ko'rishimiz mumkin. Rejissyor filmda ko'proq yoshlar hayotini, ularning orzu-umidlari-yu jamiyatda sodir bo'layotgan ijtimoiy jarayonlarni yanada chuqur va yorqin ifodalovchi turli muammolarni ham olib chiqqanligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Shuningdek, mazkur kartina orqali do'stlik, insoniylik, ota-ona va farzand munosabatlarining ham nozik qirralarini ochib berishga muvaffaq bo'ldi. Qahramonlarning dardi-yu quvonchini, maslak va maqsadlarini o'z shuurlaridan o'tkazgan holda kinolentalarga muhrlashga harakat qilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu film haqiqiy 80-chi yillarda jamiyatda, o'zbek jamiyatidagi qo'shtirnoq ichida aytaman, zamonaviylashuvni ko'rsatishga bo'lgan harakatni baholashimiz mumkin. Ya'ni o'zbek yigiti Tosh, uni ismi Toshkent. Toshkent Sapramatovichni rus qizi bilan gaplashishi, afsuslar bo'lsinki, o'sha yoshlar o'rtasida qadriyatsiz muhabbatlar, jamiyatda boylikning ustunligi, qatlamlar, ya'ni o'sha poraxo'rlikni avj olganligi, korrupsiyani avj olganligi, tanish bilishchilikni avj olganligi, spekulyatsiya, ya'ni chayqovchilikni, ya'ni oddiy bir dori darmon bilan chayqovchilikni avj olayotganligi, bularning hammasi haqiqat edi. Haqiqatda 80-chi yillarda kasalxonalarda dori darmonlar bilan yetkaz oddiy dori darmonlar bor edi, lekin afsuski ularni ko'pchiligi chayqovchilik qo'liga o'tgan edi. Yoki uni do'sti Nazarni boy kishini, boy insonni qizini tanlab ketishi, ya'ni o'zini sevgan yorini tashlab ketishi, bu ham jamiyatdagi og'riqli nuqta edi. Ya'ni o'qishga kirish, hujjatlarni topshirdi, lekin boy qaynota uni har tomonlama qo'llab-quvvatladi. Filmda juda ham bir qiziq syujet bor. Ya'ni aynan sovet davrini mohiyatini ochib beradigan masala. Ya'ni yigitchani ismi Tosh, familiyasi Sapramatovich. Bu masalani tomoshabin nima deb aytishi mumkin, lekin yoshi ulug'roq odamlar biladi. Sapramat degani bu сопротивление materialov, ya'ni materiallarni bir-biriga qarshi kurashuv ma'nosidagi fan bo'lgan. Bu asosan injenerlikda o'qitilgan. Lekin filmda shunday aytadi: "Mani dedi amakilarim istmat, diamat, mani otam ismi Sapramat edi" dedi. Ya'ni istmat tarixiy materializm, ya'ni исторический materializm, diamat dialektik materializm. Filmda mana shunga ishora bor. Meni dedi Tosh Sapramatovich, lekin rejissyor nima uchun aynan Sapramatovich nomini oldi? Chunki Tosh jamiyatdagi jarayonga qarshi kurashganligi uchun. Ya'ni qarshilik haqidagi fan ko'p, bu materiallarni bir-biriga qarshiligi zidiy, lekin qarshilik bildirsa-da uni qo'lidan hech narsa kelmayapti. Jamiyat shu darajaga borganida, bu real film, o'sha davr haqidagi film. Filmda bitta narsaga ishora bor: hayot davom etadi, hayot to'xtab qolmaydi. Har bir inson bolaligi bir xil o'tsa-da, lekin har bir inson hayot yo'lini o'zi tanlaydi. Hayotni tanlash uni oilaviy muhitiga, uni ota-onasi bergan tarbiyasiga bog'liq. To'g'rilik ham, egrilik ham, balki boylikka intilish ham, ochko'zlik ham bu
ildiz tomiri oiladan boshlanadi. Mana bu narsani biz hech qachon unutmasligimiz kerak. Bevosita o'sha jamiyatni og'riqli nuqtasini ssenariy muallifi yetkazishga, ya'ni qaysidir ma'noda 80-yillar jamiyatida og'riqli masalalarni olib chiqishga harakat qilishgan. Biz bilamiz, doimo o'sha kino ijodkorlar, adabiyotchilar qaysidir ma'noda o'zini ayta olmagan fikrini kino asarlar yoki badiiy asarlar orqali yetkazishga harakat qilishadi va qaysidir ma'noda Elyor Ishmuhammedov mana shu vazifasini uddalay olgan. Mafkuraviy jihatlarini balki oddiy tomoshabin anglab ololmasligi mumkin, lekin biz tarixchilar bu filmni albatta ko'rishimiz kerak. Chunki bu film orqali biz 80-yillar madaniyati, kiyinish madaniyati, shaharsozlik madaniyatini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Toshkentning arxitekturasidagi o'zgarishlarni taqqoslash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu filmda biz o'sha tarixiy voqealiklarda albatta o'sha jarayon, insonlarning psixologiyasidagi o'zgarish, ya'ni shu haqiqatda 60-yillarni oxiri bilan 80-yillarni oralig'ida o'tgan 20 yil insonlarni taqdir uchun katta bir davr ekanligi. Mana shu davr insonlarni, jamiyatni butunlay o'zgartirib yuborishi, ularni qarashlarida, ularni fikrlashida o'zgartirish yasash mumkinligini ko'ramiz. Bilasizmi, o'sha yoshlikni shijoati, xatolari, urilishlari qanaqa bo'lishini ochib bergan. Shu bilan birga bu xato yo'qligini va uni oqibati nimalarga olib kelishi mumkinligini, agar o'sha bolada baza bo'lmasa, qadriyat fundament bo'lmasa, u adashish muqarrarligini ochib beradi bu yerda. Shu bilan birga bu yerda bilasizmi, rejissor aytishi kerak bo'lgan gapni ayta olgan, jamiyatdagi muammolarni ko'tarib chiqa olgan. Shulardan bittasi, demak, yoqilg'iga navbatda turgan odamlarni ko'ramiz va bu yerda o'sha qahramon tosh qachongacha bu yoqilg'iga navbatda turish mumkin degan bir fikrni bildiradi. Ana undan keyin o'sha otasi betob bo'lib qolganda dori qidirish masalasida kamida bir 6-7 ta dorixonaga kiradi va o'sha yer, o'sha davrdagi dori tanqisligi o'sha masalani ko'tarib chiqadi. Har bitta dorixonaga kirganda, demak, dorixona sotuvchilari biri kecha tugagan, biri endi keladi, biri 3 kundan beri yo'q. Mana shunaqa bir javoblar bo'ladiki, biz sezamiz o'sha yerda, demak, tanqischilik bo'layotganligini. Jamiyatda o'sha yetishmovchilik, tanqischilik xalq hayoti juda ham bir yaxshi yoki yorqin yoki to'kin bo'lmayotganligini his qilamiz. Qaysidir xonadonlarda shu jarayon bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin aslida o'sha jamiyatda qanaqa bir jarayonda, ijtimoiy hayot qanaqa ekanligini sezib his qilishimiz mumkin bo'ladi. Va shu bilan birga o'sha korrupsiya masalalari yoki chayqovchilik yoki o'sha xalqqa dardini his qilmasdan o'z manfaati yo'lida yashaydigan, faqat o'zini o'ylaydigan o'sha tosh bilan keyin mojaro chiqadi. Dorini topib olgandan keyin xonadonida dorini aptekalardan yig'ib olib turib, uni qayta sotayotgan odamga nisbatan o'zini munosabati, do'stiga nisbatan, demak, o'zini munosabatini bildiradi va bu munosabat orqali u ozgina yaxshigina aziyat chekadi tosh. Mana bu jarayonlar olib chiqib beriladi. Lekin bu yerda bilasizmi, har bir inson, oila, o'sha kichkina bir jamiyat, mana shu oilani o'zini baribir qonuniyatlari bo'lishi kerak. O'zini o'sha prinsiplari bo'lishi kerak. O'zini, demak, o'sha insonparvarlik bir g'oyalari bo'lishi kerak. Bola tarbiyasida ham, oilani tutumida ham va oilani qadriyatlari, an'analari bo'lishi kerak. Avloddan avlodga o'tib keladigan mana shu narsalar agar bo'lmasa, tarqoqlik vujudga kelishi va juda ham qiyin bir jarayon bo'lishini ko'rishimiz mumkin. To'g'ri, balki mustaqil hayotga qadam qo'yish, demak, balog'at yoshiga yetgandan keyin jamiyatga qo'yib yuborilishi haqiqat va qo'yib yuborilish kerak bola, lekin ungacha bo'lgan jarayonda biz tayyorlagan bo'lishimiz kerak degan bir g'oyani sezib turasiz bu yerda. Va bekorga o'sha hayotning boshlanishi ham deyilmagan, bir 2 yoshni taqdiri orqali ochib beriladi bu narsa. Xarakterlar, demak, o'sha qizlarni xarakteri va yigitlarni xarakteri, o'sha o'sish davrida, ulg'ayish davrlaridagi o'sha o'zgarib turuvchi qalb yoki o'sha tuyg'ularni o'zgarib turishi, bu yerda ko'proq o'sha tajriba, kattalarni bir maslahati kerakligini his qilamiz. O'sha yerda epizod bor. Ha, sen qattasan deyman men shu o'rtog'imga. Aytadiki, "Men qaynatamni qo'lida ishlayapman.
Ha, ben uşağında oylam kalemel koresiler. Şoför bop durup birden ege avtobazada direktör bop kaladı. O zaman getirdim, ha, yo diyeyim, ben kolumdan kemiydi. Şimdi kaynatam, kattıca. Uşağındayım, bu kino, bu kinonu yo deyip duruşuydu. Bu miydi deyip duruşuydu. İdeologiye doğru kemiydi dedi. Uşapaytta. Yo, nakin kanakadır çıkıştı. Çıktı bu kino. Bottu Korey, doğru. Bir kitap yoldan alıp tanış biliş. Uşa davranı illetlerini kurşatıp, bana başına kino kılıp, çıkarıştı bize korku kaldı, bize korku kaldı. Oo, çıkaradım, çıkar mıydım? Yo, şu çıkar. Hayotning boshlanishi kartinasi 40 yildan ziyod vaqt muqaddam yaratilgan bo'lsa-da, o'zbek kinosida olingan sara filmlar qatorida o'zining munosib o'rniga egadir. Buning sababi esa kartinada aynan muhabbatning, navqiron yoshlikning tarannum etilganligi, qolaversa ijodkorlarning professional yondashuvidir deyish mumkin. Ayni damda mazkur filmni tomosha qilsak-da, so'ng film haqidagi fikr mulohazalarimizni davom ettirsak.